miyaning harakatlarimizni yo'naltirib turuvchi qismi. Yaqinda o'tkazilgan tibbiy tadqiqotlardan birida ajoyib bir ilmiy xulosaga kelindi. Inson bosh suyagining oldingi peshana qismida miyaning ma'lum bir faoliyatini boshqarib turuvchi markaz borligi ayon bo'ldi. Bu markaz motivatsiya, harakat va amallarni rejalashtirish, insonning yaxshi va yomon amallarni rejalashtirishi va anglashi, rost va yolg'on so'zlashni aytishi kabi funksiyalarni boshqaradi. Miyaning ushbu qismi bajaradigan funksiyalar yuzasidan olib borilgan fiziologik tadqiqotlar natijasida olingan ma'lumotlar Anatomiya va psixologiya asoslari deb nomlangan ilmiy asarda shunday bayon qilingan. Aftidan, miyaning old peshona qismi harakat funksiyalari bilan bir qatorda tajovuzkorlik hissining funksional markazi bo'lishi ham mumkin. Miyaning ushbu qismi va uning funksiyalari haqidagi ma'lumotlar bilan 14 asr muqaddam nozil bo'lgan Qur'oni Karimdagi bir necha oyatlardagi so'zlar orasida kuchli o'xshashlik bor. Oyati Karimada shunday deyilgan. Yo'q. Qasamki, agar u bunday gumrohlikdan to'xtamasa, albatta biz uni peshona sochidan, o'sha yolg'onchi, adashgan peshona sochidan tutarmiz-da, jahannamga oturmiz. Alaq surasi 15-16 oyatlar.